Bilinchiga umuman o'xshamaydigan qizlar bu videoni oxirigacha ko'rib o'zingizga saqlab oling, chunki sodasiz ham shunaqangi teshichalari ko'p bo'ladigan yumshoqqina bilinchikka hozir tayyorlanishini sizga o'rgatib qo'yaman. 3 ta tuxum ustidan tuz va shakar solib yaxshilab aralashtirib, 1 stakan sut, 1 stakan suv va 1 stakan unni yaxshilab solib, bir xil massa qilib aralashtirib yog' solamiz va xuddi videoda ko'rib turgandek massaga kelgandan keyin tovani maksimal darajada qizdiramiz va bilinchiklarimizni birin-ketin chiroyli qilib pishirib olamiz. Ko'rib turganingizdek shunaqangi teshichalari juda ham ko'p va yumshoqqina bilinchiklarimiz tayyor bo'ladi. Bu retsept ishonchli va albatta siz ham tayyorlab ko'rishingizni sizga maslahat beraman. Bilinchiklarimiz yanada mazali bo'lishi uchun orasiga shokolad va banan qo'yib, shunaqangi chiroyli qilib dasturxonga tortamiz. Bilinchikim tayyor bo'lib tovamga qarasam, juda ham yomon bo'lib ketgan ekan, tashlab yuboraman deb turdim, lekin garnitda xuddi shu ko'rib turgan gubkalaringiz bilan sredствasiz shundoqqina o'zini ishqalaganimni bilaman. Skоворodkam yengidek bo'ldi. Siz ham albatta bu mahsulotlardan foydalanib ko'ring.